Koreyada meni hayratda qoldirgan narsalardan biri bunday musorlarni alohida qilish kerak. Ya'ni butilkalar alohida, plastik alohida, qog'oz alohida, korobka alohida. Hozir men o'zim turadigan bino tepasidaman va bugun men ham musor tashlashim kerak va bularni alohida qilib chiqaman. Esimdan chiqib qolibdi. Ovqatni ham alohida qilib tashlash kerak, lekin ovqatni musor tashlaydigan yer pastda bizda. Bizning bino nimagadir g'alati. Chunki ko'pchilik yerlarda musor tashlaydigan yer pastda bo'ladi, lekin biz binoda musor tashlaydigan yer nimagadir tomda. Xo'p, shunaqa qilib agar musorlarni hammasini bitta qilib tashlaydigan bo'lsa, bu katta jarimaga olib keladi. Va maslahatim shuni alohida qilib tashlash kerak. O'zbekistonda ham shuni chiqarsa yaxshi bo'lar deb o'ylayman. Chunki musor ajratayotganda ham haligi keyinchalik musor ajratishga to'g'ri kelganda ham qiyinchilik tug'dirmaydi. Ular shunaqa. Agar mebel yoki bolishlar tashlash kerak bo'lsa, bolishlarga alohida paket bor, kattagina paket. Shuning ichiga ko'rpa bolishlarni solib tashlash mumkin va keyin agar siz mebellar tashlaydigan bo'lsangiz, bu yerda stikerlar bor. Stikerni yopishtirasiz va tashlaysiz bo'ladi.